Akalar, opalar, yomg'ir yog'ishini qaranglar. Zo'r yog'yapti yomg'ir. Shu yomg'irda biz скидка ni davom ettiramiz. Bizani joyimiz ham buzilyapti, o'shanga ham скидка qilib beramiz ancha muncha. Zo'r yomg'ir yog'yapti lekin. Размер i 150, 1 800 000 qilib berib yuboraman. Materiali akril, столичный российский bo'ladi. Andijon ishlari bilan solishtirmanglar. Bizaniki mana планка planka o'tgan emas. Bizda полный eshik, tegi original 85. 1 800 000, 150, tez aytib ketaman. Так, 120, 1 300 000 so'm. 1 metr 1 200 000 so'm. 240 мойка qo'ysangiz bo'ladi. To'rt burchak deysizmi, dumaloq deysizmi, uch burchak deysizmi, любой ni qo'ysangiz bo'ladi. Так, balandligi 2 metr bo'ladi. Bu мойка siz, доставка siz 2 700 000 so'm, доставка kelishilgan holatda. Так, 280, 3 200 000 so'm qilib beraveraman. Bu rangi ham zo'r, eshiklari vakuum bo'ladi. Shunaqa ichida полка lari bo'ladi. 240, balandligi 2 metr. 2 700 berib yuboraman. 175, 1 800 000 so'm berib yuboraman. И rangi yoqmasa, savol bermanglar, rangi boshqasi bormi deb. Rangi yoqmasa, любой rangidan qilib beraveramiz. Mana bu rangni ochimi, to'qimi, jigar rangimi, yashilimi, qizilimi. Так, 2 metrlik 2 400 000 so'm qilib beraman. Так, планка blankalari yo'q, eshiklari vakuum. Так, bu manimcha gaz qo'yiladigan, kesib qo'yiladigan gazga mo'ljallangan, tepasiga вытяжка qo'ysangiz bo'ladi. Так, bu narxi 2 700 000 so'm qilib beraveraman. Xohlasanglar noldan boshqacha rang desanglar, boshqacha rang ham qilib beraveramiz. Buni xohlasanglar yo'g'i ham, вытяжка tushmaydigan joyi ham, shundog'i ham bor. Так, 280, 3 200 000 so'm berib yuboraman. Ranglari, eshiklar vakuum bo'ladi. Tegi original 85, balandligi. Так, buni agar sizlar o'rtasi kerak emas, devorga ilinadigan variant desanglar, uni ham qilib beraveramiz. Beringlar, telefon qilaveringlar, подписка, layk bir-biringlarga jo'natib qo'yinglar. Кухонный kerakli degan odamlarga, kerak qilishim kerak degan odamga jo'natib qo'yaverasizlar. Так, мойка si bilan 2 700 000 berib yuboraman buni. Rangi zo'r. Qaranglar, keyin mana bu bonusiga mana bu kommentariyada qancha ko'p kommentariy yig'sam, bonusiga shundoq berib yuboraman. Xohlasanglar ikkitasini bitta odamga ham beraveraman, xohlasanglar bitta qilib beraveraman. Faqat layk, подписка, kommentni yorib yuboringlar. Manga bir ko'proq odam yig'ilishi kerak. Bizga ham ko'tarilishga yordam bersanglar, xursand bo'lardim, to'g'risi. Bonusiga мойка qilamiz, keyin bonusiga mana bunaqa 1 metrlik qilib beraman. Ya'ni kommentariyada nimadir o'yin o'ynaymiz, o'shanga bitta odamga beraveraman, farqi yo'q. Layk, подписка bosinglar.